Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hop, Xitoydan yangi mahsulotimiz yetib keldi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hop, bu mahsulotimiz nima vazifani bajaradi desalar, mana orqasi folgali. Buni shilgandan keyin yopishadi. Buni devorga yopishtirsalar ham bo'ladi. Ya'ni bilsalaring, inson devorga suyanib o'tirganda yostiq o'rniga ishlatsa bo'ladi. Ya'ni devor kir, shira, dog' bo'lganligi bilinmasligi uchun mana ustidagi qismi mana materialdan ishlangan. Buni siz nafaqat devorga yopishtirishingiz mumkin, oyoq tagiga solib, nima, oyoq tagini o'ziga, yerda o'ziga yopishtirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yerga, devorga bemalol yopishtirib ishlatsangiz bo'ladi, do'stlar. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamimiz 90 585 65 65 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Marg'ilon shahar, mana kombinat bozorida joylashgan. Mana bu ikki qavatli idora, idoradan o'tganda o'ng qo'lda keladi. Bundan tashqari devorga yopishtirilgan har xil laminatlarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.